Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimiz yana O'zbekiston hayotiga oid lavha bilan davom etadi. O'zbekistonda internet kafelar soni so'nggi 2 yil davomida qariyb 25%ga kamaygani aytilmoqda. 5-6 yil muqaddam odamlar tirband bo'lgan internet kafelarning kamaya boshlaganiga mutaxassislar fikricha odamlar smartfon va planshetlar orqali internetdan foydalanayotgani va boshqa omillar sabab bo'lmoqda. Buxorolik 19 yoshli Nuriddin ozodlikka so'nggi 2 yil davomida o'zi yashaydigan hududda internet kafelar sezilarli darajada kamayganini aytdi. Toshkentni qayinni bilmayman, xoroga ham kamaygan. Endi telefonlaringiz zamonaviyku, planshetlaringiz demak kompyuterdan yaxshi ishlaydi. Endi siz kompyuterdan kam foydalanayotgan uchun shunayda. Deydi buxorolik Nuriddin. Jurnalist Abdurahman Tashanov ham so'nggi 2 yil davomida Toshkentda internet kafelar soni qariyb 25%ga kamayganini aytdi. Tashanov fikricha, odamlarning internet kafelardan kamroq foydalana boshlaganining qator sabablari bor. Internet kafelarda birinchidan yetarli darajada o'sha internet tezligi yuqori emas, chunki katta internet tezligini sotib olish uchun yuridik mintlarga, ya'ni yuridik shaxslar uchun juda qimmat miqdorda narxlar belgilangan. Deydi o'zbekistonlik jurnalist. Tashanovga ko'ra, hozir poytaxtdagi aksar internet kafelarda asosan bolalar turli o'yinlarni o'ynaydi. Hozir odamlar o'zlarida ayniqsa mobil telefonlar, stasionar telefonlar orqali, ADSL sistemalari orqali internetga kirish ko'paygan. Internet kafelarga talab nisbatan past, internet kafelarda faqat bolalar ko'proq. Bular o'sha o'yin o'ynaydigan kichik kompyuterlarni o'yinlarga moslashtirib qo'yishibdi. Dedi Abdurahmon Tashanov. Jurnalist fikricha, O'zbekistonda internet kafelar qattiq nazorat ostida bo'lgani ham mijozlar kamayishiga sabab bo'lgan. Internet kafelar haqiqatan juda kuchli nazorat ostida, chunki o'zi administratorlar tortib, uning o'ziga internet kafelarning o'ziga to'g'ridan to'g'ri video kameralar qo'yilgan. Hatto administratorlar sizni masalan qaysi saytlarga kiritganingizni qaysi nimalar o'tayotganingizni bevosita ko'rib turadi. Shuning uchun odamlar hozir ko'proq internet kafelardan ko'ra shu uyda yoki o'zining shaxsiy telefonidan internetga foydalanishga harakat qilishadi. Deydi o'zbekistonlik jurnalist. Kompyuter texnologiyalari bo'yicha mutaxassis Sanjar Isayev ozodlikka hozirda odamlar ilmiy yoki boshqa ma'lumotlar izlab emas, balki muloqot uchun internetdan foydalanishini, yoshlar esa turli onlayn o'yinlar bilan mashg'ul ekanini afsuslanib gapirdi. Hozir faqat aloqa bo'lib qoldi. Oldinga o'xshab biz Google'ga yoki Yandex'ga kirib ma'lumot izlamaymiz. Hozir do'stlarimiz bilan biz suhbatlashganimiz shu qiziq bo'lib qoldi hozir ayniqsa yosh avlodga. Deydi Sanjar Isayev. Toshkentdagi Alfa Phobos internet kafesi sohibi Abdulloh Ozodlik bilan suhbatda internet kafelarga asosan yoshlar o'yin o'ynash uchun kirishini aytdi. Kompyuter bori uyga kiradi, planshetdan sotib telefondan ko'proq kiradi, bu to'g'ri, lekin 80% onlayn o'ynaydi, 20% tak internet o'tiradi. Kompyuterni vaqt abonement qilmaganlar 2 yilda yopiladi ba'zi eskirdi kompyuteri. Abonement qilganlar ishlaydi. Dedi Abdulloh. Sanjar Isayev fikricha, bundan buyon O'zbekistonda internet kafelar kamayishda davom etadi. Nazarimda kamayadi. Sababi hozir kunda texnologiya ham hujjamlashyapti, ham tezlashyapti. Eng muhimi odamlar cho'nchiy bor. Bemalol sotib olaman. Sochi o'zimizni mahalliy firma misolchi Artel ham smartfonlar chiqaryapti Android sistemasi orqali. Boshqa Android smartfonlariga qaraganda bemalol raqobatlashadi. To'g'ri, sal sekinroq, lekin o'sha vazifani bajaradi. Deydi o'zbekistonlik kompyuter texnologiyalari bo'yicha mutaxassis Sanjar Isayev. Prezident Islom Karimov dekabr oyi boshida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 21 yilligiga bag'ishlangan marosimda qilgan ma'ruzasida 2013 yilda internet abonentlari soni 2012 yilga nisbatan 18.3%ga o'sib, 7 million 100 ming nafarni tashkil etganini aytgan. O'zbekiston rahbariga ko'ra, 2013 yil dekabr oyiga qadar mamlakatda mobil aloqa xizmatidan foydalanuvchilar soni 19 million kishini tashkil etib, har bir oilaga o'rtacha 3 ta uyali telefon to'g'ri kelmoqda.